o'ttiz besh yoshimdan boshlab namoz o'qishni boshladim alloh rozi bo'lsin ho'p to'qqiz yoshdan o'ttiz besh yoshgacha qoldirgan namozlarimni o'qib o'qib kelmoqdaman farz namozini har zam sura qo'shib o'qish kerakmi yo'q qazo namozlarida har rakatida sura qilinmaydi bilasizlar farz namozlarida uchinchi to'rtinchi rakatlarida zam sura qilinmaydi qazo namozi ham farz bo'lganligi uchun uchinchi to'rtinchi rakatlarida zamsura qilinmaydi qachoniki tugadimikin degan ehtimol bo'lsa masalan o'n besh yilga qazoyim manimcha o'qib bo'ldim degan gumon paydo bo'lgan kundan boshlab ana endi uchinchi to'rtinchi rakatiga zamsura ehtiyot blan qo'shish kerak nimaga tugagan bo'lsa siz nafl namoz o'qiyotgan bo'lasizda nafl namozni bir ikki uch to'rt hamma rakatiga zamsura qilishik vojib bo'ladi qoyil himmatizga olloh himmat bersin Kaza namazlarda okşu gerek. Kazası varlar okşumuz gerek.